Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Sila bilan har doimgidek Ikrom Halimov. Sizlarga xayrli kun tilab qolgan holda yangi videorolikimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Do'stlar, smartfoningizda qanday media fayllar borligini bilasizmi? Ha, albatta bilaman deb javob berishingiz mumkin, ammo shunday fayllar borki, u galereyaga ham, moy faylga ham chiqmaydi. Bunday fayllar kesh fayllar deb nomlanadi. Siz tasodifan birorta rasm yoki videolaringizni ham udalit qilib yuborsangiz, ularning asl nusxasi yoki boshqa bir nusxasi kesh holda saqlanadi. Bugungi o'tadigan mavzuyimiz qanday qilib o'sha uchib ketgan fayllarni qayta tiklash haqida boradi. Xo'p do'stlar, buning uchun bizga mana bu dastur kerak bo'ladi. Uning nomi Dumpster. Xohlasanglar Play Marketdan olinglar, xohlasanglar video tagida opisaniyada silkan qoldiraman. O'sha silka bilan kanalimga o'tib, kanalimdan bemalol skajet qilib ishlatib yurishlaringiz mumkin. Birinchi navbatda dasturga kirib olamiz. Dumpster. Xo'p, welcome to Dumpster. Do'stlar, bu yerda I agree degan sariq yo'lak bor. O'shani bosamiz. Start with. Buni ham bosamiz. Buni bosmasdan turib, buni manaqa ekranni yonboshga tortib ketaveramiz. Endi start with basic pastagini bosamiz. Bu yerda bizga например ko'rsatib o'tadi. Delete it deb bosamiz, ularni o'chir degani. Next ni bosamiz. Done. Xo'p do'stlar, bu yerda sizning bu dasturning asosiy vazifasi o'chib ketgan media fayllar yoki prilojeniyalarni qaytarib olish uchun yordam beradi. Bu ruxsat berishni bosamiz. Bu yerda asosiy menyular kategoriyasi bor, o'shani bosamiz. Xo'p. Settings, disk recover, auto client, temis, shari. Do'stlar, bu yerda disk and recovery degan joy bor. Bu orqali sizlar qaytadan o'sha kesh fayllarni, moy faylingizda kesh fayllar sifatida saqlanayotgan media fayllaringizni ko'rishingiz, qayta boshqa dasturlarga ulashishingiz yoki qaytadan восстановление qilib olishingiz mumkin. O'shani bosamiz. Mana scanning in progress 890 1130 harakatlar fayllar kattarib ketyapti. Bu dastur mana last scan today. Mana do'stlar, barcha rasmdan chiqarib berdi. Masalan, mana shu naqa rasmdan mening moy faylni borligini to'g'risi bilmasdim. Bu galereyamda ham yo'q. Mana bu yerni bossangiz, al hammasi images, rasmlar, videos, videolar, audiolar. O'shalarni bosib, videosini bossak, videolar chiqarib beradi. Misolchi, mana bu rasm, mana bu video menda o'chib ketgan. Misolchi, mana shu video o'chib ketgan deylik. Ustiga bosib, yerda restore to galereya degan joyi bor. Restore to galereya, o'shani bosamiz. Ketdi. Endi chiqib galereyamizga kirsak, galereyadan restore degan papkaga chiqarib beradi mana. Mana o'sha video. Do'stlar, bu dastur 100% garantiya bermasa ham 80-90% javob. O'sha uchib ketgan videolaringiz rasmdan chiqarib beradi. O'zingiz hayron qolasiz, shart ko'ring. Do'stlar, videorolik albatta foydali bo'ldi degan umiddaman. Sizlar ham shunaqa umidda bo'lsangiz, albatta like bosib qo'yishni unutmang. Bu foydali video o'shaning uchun boshqa do'stlaringizga ham ulashish uchun podelesiyani ham bosib qo'ying. Kanalimizda endigina kuzatib turgan bo'lsangiz, albatta podpisatsiya va qo'ng'iroqcha ham bosib qo'ying. Xo'p do'stlar, hammaga rahmat. Keyingi videoroliklarda uchrashguncha sog' bo'ling.